shu 9. yniki o'n sakkizinchi kuni o'tgan yakshanba kuni amerika kaliforniya shtati los angeles shahriniki hollivud rayonida joylashgan um, Warner Brothers degan kino shirkitiniki teatr xansida bir, uh, bir mukofotlash paoliti bo'ldi <coughs> bu mukofotlash paoletida uh, bizniki qarindashimiz uh, inimiz nuri turkal va unidan boshqa ichki amirikalik uch kishiga mukofot berildi qolgan uch kishi mening parizimcha yavudi xodimlar bo'lishi mumkin bu faoliyatni ulashtirgan o'rin amirkadaki yavudi dunyoni kuzatish tashkiloti degan tashkilot bunii bosh stabii shu los anjelesda biz ular bilan uzun muddatdan buyon ikki ming yigirmanchi ikki ming o'n to'qqizinchi yil mobaynida har xil faoliyatlarni qilib kelgan bila shularbirmukofotlash o'tkazdi Pal, bu bu mukofotniki nima uchun berildi desanglar bu mukofat berilgan uch kishi irqiy qirg'inchilikqa qarshi kurash qilish va adolatlik dunyo barpo qilishda munavarlik rol, rol o'ynaganlarni mukofotlash degan temadaavatlik bu bir teatr teatrxon ekan teatrxoni eshigiiki sirtidaki masalan kino qo'ysa kinolarni e'lon qildiandaa bu üç kişinin isimlerini mi çıkarıp başta kaptı. Ben ma bu Facebook yazanca yüz kişiden beş yüz kişi de tabi oyla gantım. Kim oyla basam, ben azıcık da en azından bile bulamadım. Ama benim için iki yüz veya üç yüz numaralı da adam geldi tabi oylayım ben. Kalçam meydan, lıkt oldu o gün ise. Küpünsü Yahudiler. Muşu dünyanın Yahudi dünyanın küçük çeşitlerindeki ezelleri, başları, mihmalları diye kişiler gibi katnışıp da cemiyet kişi, kişi katnıştık. Bunun için de Nuri bilen Ümer Kanat işki karındaşımız mı bağ? Los Angeles'ın başında mı Bu bir naiti testerlik pahaliyeti oldu. Bir kançı cihetten. Birisi müşündek bir Yahudi teşkilatının üzümü kapatma mahçubu olan üç adamın birisi Uyghur'unu tallab. Müşi pahaliyetinin kığallığı. anan lekin bu faoliyatda so'zga chiqqanlarniki hammasi uyg'ur pajiasini uyg'ur irqi qirg'inchiligini -ir -ir qayta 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 tilga oldi xitoyni aybladi lekin yana bir muhim nuqta bu tashkilotniki xizmat nishoni yolg'iz yavdilar emas ekan yavdi va boshqa shu irqi -ir qirinchilik uchiragan zulmga uchuragan xalqlarga yordam qilishni bosh nishon qilgan ekan buni u qayta qayta ta'kidladi so'z chiqqanlarnig so'zlariayasirli bo'ldi nuriinimiz ua ta'sirli so'zladie uyg'urlarning hammamizniki ko'zi yoshqa liq to'ldi shu nutqlarni o'nlash jarayonida shuna b ichida man uchun bo'lgan birinchi mukofotlashishu bo'ldi bu to'g'rliq man facebooka oziq ezib chiqirib qo'ydim menadim birda qo'ygim keldi yana bir mukofotlash paliti bo'lsa o'zbekistonda bo'ldi

Ахтайр, Русия, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан, Индистан ва Пакистан катарлык элла ба. Бу кетем унгина Иран, Туркия, Мьянмар катарлык инде башка бир нече жатлык вакилдер мо катнашты Эрдоган ба бу ерде. Бу ердеги болган кишини ахвал Узбекистандагы президенти Шавкат Мирзиёев

ukrana dltiga bo'lgan vayronchiliq e bo'lsimi o'ltirilgan odamlarni sаni ha sani yiqim kammai xitoy bu odam o'ltirishini kehsi mahпi oldi tarqaq oldi eb bdi hozirg qadar dunyodabi kusatkici berib tah boqan yeri yo'q sqa bizgе bo'lgan зiyянnni dunyo bilmеydi mushu зiяani саған

ойныған өзбек ұссылары ұйғыланың сол опоқшаш нақшыланы етіп, шындақ дағдығылы қаршы алды. Дүниады ке бірінші дәржілік жалладыны 2014, 2014 жылдың бүгінгі жылдік 1 артық ұйырланы, ұйырланы бір мүліндің артық ұйғыланы өлтіп әткен бір жалладыны алты медал білен мұқапатыды біздің ке бір түркі қырындаш дөлтіміз. Бұл um, <coughs>

Ө, putin ukrainaga hujum qilib kirib ummun butun dunyoniki boshqa alan nazaridan tushib hech kim ko'z ilmaydigan yoki qattiq elaigan bir holatda suv tushgan choqanash uryotgan bir odam buni biznin shu тuркиy qарындаsтарыmыз аталып mеhmoн qilib kүтiп qo'ydi kei bu qadimki mana shu faoliyatga qatnashgan yana bir kishi bor belarussiyaniki prezidenti aleksandr lukashenko degan аdam bu odam bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda a shu oquqi chiqqan ekan hozirgi qadar davomlashtirib o'tibdi bu taxtga chiqib tushmagan uzun muddatlik diktator jaladnib

деген дигән гәпләрне калган 2020 елы. Мушу җаллатмы, шу мәйданны ба, бу кадәмгә җыгында ба. Ә кыскасы, хәзерге мизик афала карасак, дөнья 2-гә бүленеп китып атады. Уның берсе Американы, Америка башчылыгындагы гәрәп әлләре. Буның да христьян яһуд ба. Бу адолат барбар, хакыикат барбар, insan барбар бер

kollaş yerden bir ayda tutsun, sükütlü mutumay, ay. kaş kara aldı, kıttayını kollap, oturu çıkıp, müşündeki Bizdeki halimiz, müşü ahval tüpeylerden tekimle çalışıp gitti. Bunu benimce, emmi kerimdeşler bildik duruyordu da hazır. Bunu, bunu da köpte işin acit yok. <coughs> Ande xalqaro xabarda yaqinda bo'lgandek hozir bdtniki bir жiлық жiн o tuydimi o'qmayman ehtimol tugan bo'lishi mumkin bek dunyo dun boshliq bir qism kadrlari berib bu bdtdagi жigа qatnashib xitoy bilan tiq mitiq kurash qilib degенdе anandkeyin janvarnin uh, oldida rasimli ko'rgazma qildi bula naukun hozir kunni oldida bu ko'rgazmani viyenaga o'tga uyadim qilyotdi uh, dunyoi rahbarlarning vienadagi parlament uh, kurshdian bor екеn shu ko'rgazma е <coughs> uh, bu qарындашlар kec kunduz жапа chегіп қатtыq tiрishyoti alarga kө'pтan kө'p rahmеt millat сaаtқ Aslında emez bu. <coughs> a, ben bu doğruluk bek köp toktalamayım ben. Sebebi ne mühür degen çağda. Bu işlerini dünya uyguluk kuruldu. Yani her gün ufturluğu haber kapı kevatıdı. Şu an benimki bu cihazı köp sözleşimin acıdı yok. Bu yerdeki yeni bir kumulsuz ahval. Müşkettim ki BDT'nin ki jığında söz gelen içi Biden bilen Erdoğan bağ.

oq sarayni oldida i ochiq e'lon qildi o'n to'qqizinchi sentyabr kuni bu ishlar davom eishyotadi hamda bu iş biraz biroz ta'sirin qo'zg'ayotadi yaqinda ovan palata a'zosi kristofer smez vamir sobiq birlashgan davlatlar tashkilotida turishliq mumin alchisi keli kuixonim bu ishianshu oq sarayni oldiga berib shu oshila qolgan qarindoshlarimizni yo'qlab ular bilan suhbatlashib degan ishlarni qildik bu qarindoshlarimizni japo chekyotidi qattiq japa chekyotidu ochiq e'lon qilishniki qancha tastligini nurg'uldirmiz bilmaymiz garcha biz qilboqmagan bo'lsakmi shunga sizlarga ko'pdan ko'p rahmat sizlarga qanchalik rahmat aytsak ozli qiladi sizlarniki bu tirikchaliginlar millat uchun ko'rsatgan xizmatinglar uyg'ur tarixiy daftarga yeziladi meniki orzuyim mana shundaq Um, dünya ä uh, xäbärnike yän bir patisi hәzir uh, amerikaniki äxfalle dawamlıq nacałışıp kityap atadı uzanğa körip turğan turğanlarda patçak bazarı hәрküne degendäk näite loqloq çüb kityp bardi Amerika yıqında uh, pul ösümine yän uh, 0.175% östüdi o da uh, məşu pul pahallıqqa qarşı turış üçün uh,

meslek aştırıplarını ki çıkarırsadın. Biden çıkandın ki Amerika'ya kanunsuz kriyelerini ki sani töt minundan eşipti hazır. Bu ahvalda çıkandak aslaş yok, dağınlık. Dağınlık var tutu. Yıkında, ne oldu da Florida Ştahtı'nın ki başlığı, o bir Cumhuriyet Parti'nin ki Cumhuriyet Parti'nin ki azası o. Amerika'nın ki prezidenti Kamala Harris'nin ki Uyunun yeniga bir aptuz qonunsiz köchmənlarni to'kib itib to'prib. "A sen ekirib bizni qiyinchiga qo'ymasam, sen bolarni xavrolagin", deb uyini qashib to'kib itib to'prib vaqa bo'ldi. Hozir bu qanunluq, dəb, bu qonunlik emasmo, ustida arz qilimiz deb bir xil qism varanchorlar bo'vati edi bu vaqtda. Malbosi dahshat eşib ketdi Amerikadami? 2 yilning oldida Amerikaniki Amerikada halol qo'yiningi hisobga yetgan luq luq gushi bir kilosu 10 dolar etrafı dedi. Hazır 20 dolara yıkıl, yıkıllaştı. Birisi üstü. Şu acayip. azraklı rakhlı göşe asa 100 doların eşip gitti de hazır. Eşe gitti. Bu vahvalarda yakışılın yok. Dağımlı üstü batı da. <coughs> Yıkındı buğan yeni bir halk aralık çoğun haber. İki aldı da Putin bütün kılıkını hareketlendiriş bir nutuk sözü Bu nutukta

vaqtim Putin ma nutqundan sudab polgandan kinki bu günçədə Finlandiyaya qaşqan rusiyalardan sayı 4000-dən yüşib gedibdə bir günçədə. Bir günçədə altıncı bir həftədən kəndə mişib gedibdə adamlar. Əm şı qaçış tipəlidən ayrılıblar, dəhşətüsüb, nəticəsiüsüb hazır Rusiyadan İstanbulğa varğan bilatınki başını 10000-dən yüşib getdi deyildi. Aşdaq iş getibdə onun bilatımı yox. Ondan ki bir qism dövlətə hazırda shin taq qilb turibdi qul qipanmay odam bakchiq maшhinada ketayotgan odamlarniki uchraddiki odamlarni uzunligi oтtiz kilometr qilib buribdi hozir masalan finlandiyaniki chegarasida mana shunaqa iyg'ir ahvollar yuz beryotadi bu ahvol xitoydim o'xshash amlai xitайды i i'ir hozir cчет элде xiтайлар улаnы канада ka yaxshi oa деп чаыра анан deкин irandayan bir uh, voa bir voqea bo'ldi bir o'n olti yashlr qizni iranniki soqshilari urib o'ltirib etibdi bu qiz beshigiga yog'liq otmabdi ekan ashun bilan iranniki uh, kishilar qo'zg'olib uh, kamkamda namoyish qildi oldida yaqinyollarniki uh, uh, beshikka yogliqni ilib uh, o'tqizib tashlab ko'ydirib tib hua qilib yurgan videolarni ko'rdim lekin yaqini ishki kunda bu ish qandaroq taraqqiyotdi bostirildimi yoki avayotaiu uh, iron hukumati uh, biroz o'lib ketish hayfiga keldimi degandak ishdaa bir uchura erisharmidimmancha bima bu narsalarni uh, boshqalarni oqtirib chularni yenglashga vaqtim yetmaydi <coughs> endi um, xitoy xabariga kelsak

armiyası siyasi özgürlük bulmayı da dövete hakimiyet edin. başka bu cihazda hiç kadar yok. Bu haberle yalgan değişikliği buludu. Anam deyin hazır yüzbegen yeni bir ahval bu tüm örgülerden buldu. Burunki Adliye Ministeri Fu Jinghua diyen Hittay kol gelinip onunla ölüm cezası verdi. Ölüm cezası verip, 2 yıl keştirip icra kıldığı ilan kıldı.

жалла шеженбраз олк а болмайды дегенч бун н бір жыgырма күндей уакыт калды она он алтынчы күн баында қытайдык жыйырмаы қурултай шондан кейин амишаны билемиз шиженпинди тағдыры кандай булдал орлыку амишаны билемиз қалды жыйырма күндөй убақыт калды ан азыркы цziin buda kun tas bo'lishi mumkin bu o'ziga qarshi kuchlarniig'ri darajada kuchlarga zarb berib o'ziga kun sayin ko'plagan dushmanlarni tiklayotadi xitoynikik kaskin hozir oshqa xitoyda har vaqt o'zgarish bo'lib qolish ehtimolligi bor deb o'ylaymanman yiqindi angliyada bir donliq пал салдыan адам бар екен паl саli yoki mo'lharlanib o'tirb o'idian аdam eкan bu odam yaqinda bir qilgan so'zida xitoy kompartiya hokimiyati bu yil 2022 ming yigirma ikkinchi yilnin oxiri yoki ikki ming yigirma uchinchі yilniң boshirida og'dirildi degan gapni debdi bu odam buni man hali bir ishonci alaan anglab bugun inglizcha manbalarni izdab topammidim degan gapini aniq to topamidim

Bolcu da boğa afalla Kıtay bilen Uyghurdan tan sulağanda Uyghurla Uyghurlağa aş ve doğru yok Kıtaylağa boğa afal ba Anlıkın bazı yerlerde Uyghurlağın sulap Kıtaylağının sulmağın afal ba Anlıkın Cennet'in Cennet'in bir kısım Uyghurla Bolcu'daki Uyghurlağa yardım kalanken Nurgun yemeklik nesan evet Dikin Bolcu da bunu tarikat kalanda pul satkan afalla Kürüldü bu doğru ndakein ochliqdin va kasalnin o'lib ketish ahvoli yaniba og'ir oafay bir kunda yigirmaka odam o'ldi deb haba qilibdi buni ofayda natchiga telefon qilsa hamma shunigirdam deb qaraganda bular ichki jihatin utirish qiliopdi aslida ofa gaigan ahvol bir kunda o'lganlarni soni yuzdan ko'p ekan amaliyatda lekin ular ichki işte, jihatan bir tashviqatni qanday qilish to'g'riliq birlikka oanda turdi anda Alıqlar rayonuna asmandan dorçaçıdığın videolar geldi. Bu doruğma başqa uçurumdan kelgan. Məşəhə qılıb bəzi kəndlərdə bütün kəndin adamları şu dorçaçqandan kən kişalub uld getdi. Kənd qop qurxub getdi degan xəbər kəgan mə. Bununın videosunu da birisi kəgandı. Mən də çıxıb qoydum Twitter-a. Ondan sonra bunundan 10 künlə çilgiri Ürümçədəki uğurlanı şu binam binam qop qurqulub A, bir sayede ki cengalga sen yasalgan çeder öyle yaparıp sulbetken men haberi geldi. Şu la bazı şu nakışlar ne ki tuğalardı arkalık bir vasıta haberlendi. Bulağa azır künde şıkl dar bir vetipto. Birisi Xitay Cüngi doğrusken, Xitay doğrusu yani birisi Garipnam dayıdo. Mecbur bu doğrulanı. n buyogi borib qolganlar hozir endi ikkinchi uyimizga bora olmaydigan bo'ldik ketmasligimiz mumkin deb qattiq ansiraydi ekan man biroz iniqlab boqdim bu ishni bu urimchii uyularniki hammasi shunaqa ishmi yoki bir qismmi deb hozir man aanavolda qargan chog'da urimchiga ikki mingnchi yildan keyin kelgan xizmat yoki biadan kelgan uyg'urlarni aketga o'xshaydi

undaq kasbiy xodimlar hozir qolmadi bularni hammasini lager turmlar suyapti bular an shularni oilasidagilarni tutib orib chidirlaa sulab qo'ygan avol bayqilyotadi buyerdagi bir muhim savol o'rimchidagi xitoylarni olib burib shu chidirla suldimi yoki faqat uygurlarni mana shunaqa uygurlarni a shundegan bir savol bor bu yerda ishkirda mana shunaqa vaqtli yasalgan uylarga xitoy rib sulab bor ishkirdami bor buni videolarim ko'p chiqqan

bula ürümçü de туган müddet tuğan kişiler emez. Aşta bu aşka, bula yok kıvetilse, ulanı ki izdirginin азыр. intayın kıyın hazır. Azı cennetlik uyğurlarına mı? Üyüz bizi yöntgep, bir yurtta uzun müddet tuğan uyğurlar az köp kamı duyardım. Aşta bu aşka, bulanı ki izdirginin kılıç olmayıydı. bu haberden ben intayın Bir neçik gün Hazır kadar <laughs> uyg'ur ishida yanam unumlik tadbir yo'q hech qandaq bir haqiqiy tadbirni yo'q xity aytaman degandak baydenniki bu uy'urtili di erdog'anmi shu hozir dunyoniki naridan bir unumlik tadbir kiladi bilmaymiz bu to'g'riliq man bir xabar olmadim aslida lаgeр тuрмa чоң ishdi biz uchun uyяda

meniki o'zamniki faoliyatlarda yaqinda man dubayniki elan degan bir televizorga suhbat berdim u uh, suhbatnigi videosini chiqirib qo'ydim youtubega facebooklarga iltimol ko'rdinglar udan kein oizvmi bir suhbat berdim bu subatniki mazmunlari asosan hozir vujudadagi uyg'urlar uchrayotgan um, qiyin ahvol poji irqi qirg'inchilik

yangida kelgan videolarni chiqaryottiman boshqa muhim uhurlarni o'rtoqlashib qo'yyottiman meniki twitterimni kqizaa bui bildi bu kapni ichida hiqaolgan videolarni ichida champion bo'lgan bir video jai yetmish uш ming qitim ko'rildi bir qiz өlib кет o'lib ketishnin oldida da, o'n 16 yoshima o'lib ketgim yo'qdde digan so'z ekan qizniki videosi Yani birisi

вакытыmdan гыйттым хәзер ашта кыватыман ашта кысам мо ин итеш беләнмай бер кысым кырндашларнан ки мо юлган учурлырга вакытта җавап каламадым нимыш кыдсаңда мо уйгыр давасы хәзер бәк мөһим алатта хәликебез ашта бер инкыраб йەتیп чаталык уйгырларны милләтне ки үзне куткыздыган бер qanchalik unum burdi quvvatqaishimizni bilmaymiz biz amalni biz qilamiz uni naasini xudoyim burdi men o'zamnii ishdan sirtqi vaqtlarda bu ishlarni birinchi darajaga o'rin qtui quvaiman shu sababdi bir qism uchurlari vaqtda javob berarmidim xudoyim buyrsa klaraiman yetishib olamanto'g'ri tusun umid qilaman bu yaqingi chiqqan yana bir uh, xabar um, nima <coughs> nurggiyadiki uyg'ur adliya axborot omburi uh, bir kitobni inglizcha nashr qildide bir jaza ne, uh, 500 danımı, yakim, 100 jaza lager gualigi degan nomdiki inglizcha kitobni nashr qildide meningki bilishimcha besh yuz danami yoki 1000 donami bosdidi bu kitobni inglizcha uh, bu kitobni bostirish uh, xarajatini uyg'ur projekt fondidan chiqirib i uh, mening bilishimcha bu kitob aqsiz tarqatildi ə məşə qəriblik dostları və qərindaşlar bulubmu arxası eləniki dövlət rəbabları rəhbərləri digəndə kişilə tunduğu adamlara məktəbni hədiyyə qılın, bir din qolğu, bir din elib hədiyyə qılın bu nəyə deyə Materi yaxşı material uğurlarınki besə keçən irqi qılan cəhətdən düşəndir prosesdə nəyə deyə çox rolu var buniki. indi <coughs> daha yiqında məlayın bəzi uçurlar ka vaxtıdı

Uh, man u maqolani yozgan vaqtniki ahvol bilan hozirgi ahvolda zo'r o'zgarish bo'lib ketdi nimishi deganda yaqingi besh yil bizga bir irir ırk qiyinchilik yuz berdi biz inan ko'p odamlarimizdan ayrilib qoldik <laughs> vatandaki uyg'ulikdan butlaй е аyriлыb qoldik hozir oshqa chet uh, eldik yularn oldia kelgan ikki чоң tanlash bor biz uyg'urlikni birinchi o'ringa qo'yandi yoki kuchliklikni birinchi o'ringa qo'yandi megi kuchliklik degandi de strangs deydi inglizcha shu bu isi qon tanlash kerak man burun uyg'ur ballarga ona tilni ogutish ishlarini ta'kidlab kelgan hozir endi bu jaatda biz muhim qilgan muhim ishlarni biroz tanshiishmizga to'g'ri kelyaptida hozir niqania ys deganda umum aytgan joqda uyg'urlar uh, oygqoib ketmaymiz uyg'urlarniki uh, yovropa ari o'tir ossiyadan boshqa yerlarda uh, uy'urdin uyg'urdin to'ralgan kishilarniki soni yuz mingday odam bor uh, o'ttirrossiyada uh, bir necha million uyg'urlar bor deb anidim lekin jazmalashtiribolamdim cəz, buni o'tirossiyadaki uyg'urlar hozir uh, uyg'urliqni nadan saqlab yashyotdi shu imkoniyat bor garchi ularniki siyosiyat

Бул азын ке дәүләттен аерылып 3000 ел алдыда бүтән дөньяга таркылып кеткән. Улар нәдиле яшса, дөнья уларны яхшы көмегәлек өчен, уларны игрәдәҗдә бастыргалек өчен, булар үзенең ке һәм нәсенең ташлап, үз яшәвяткан дәүләтнең ке ширәйтегә мәсләшкән. Мәсәлән, үзенең ке ана теленнү

ясы ән мүәппәқ дигән ясным калган. Аштагы башка, хәзер уйгыр тагъдирленнән ки нәчә яшькә әгәрше бер кисәм атанлар ин таен тит әфәл калып калды. Канда кылышен беләме? Зәди уйгыр балаларга рәсми алда аны телен нәчә яшьнән башлап өйтүш керәк. Калган эшләре булган мөнасәбәтни Yusunda işkiliş noktası bugün ince karar kabul menince çeteldeki Uygurlar, öz perzentinla perzentinlani, öyle uygur sözler uygurcine ancak bir ügütüş. Anladıkın, uygur bal zamanı ki polo mantı çöçürlerini, nanı, yaşkırdıkan kapçan kılış. Dün başka işlerde aldı bilen, üzerinde yaşadıkan devlet tili ne mühim olan koysanlık.

hammasi miyada emas yakamis miyada emas bu bu Allah olloh insonlarni yaratgancha yaratgan endi shu chong var. biz qandaq ng yuqurdiki besh pirsan bollarniki qandaq qi'anligni ko'rib biz bolamizga qarlacha shu yo'lni ko'rsatsak shu yo'lga majburlsak bo'lmaydi to'g'ri emas ilmiy emas u biz ma'lum bir siyosat yoki strategiya haqida plan tuzgan vaqtida biz chuqur yetmish persant odamni ko'rsatishimiz kerak

Fakat yaşam mümkün 2 saat ders yutuldu. İki saat, saat ne Bir saat anıtılı dersini yutup, kalan kendi bir saatte vallaha uslu yutuldu. Yani sporlarını kıldı, mandajlarını kıldı. Bu lan iki hem çok ilmi. Asası ba. Ben Amerika mehtaplarını teşvikten bu şu vallaha tapşuru kancık olsa muhabbet buldu deyip

Şu çağda mehtep dağırları atanlığa bir kısım nesilini depeyken. O depeyken nesilindeki birisi, ballarındaki mehtepte üyengen bilimi iktidarı, kim cemiyet çıkınca da az katıdığın bilim iktidarlarındaki aran yerimin teşkil kıldığı, en köp boğa baktığı. Kağalarını başka izimai paletlerine ürün iş gerek. Mehtepteki dersinin sırk Şu yapmış. Yani bir sual, sizin balınız mehtabdaki oku, okuşunun sırtıdaki izlemayı pahalatlarından kayısırı katınışı atıdı? Kançı katınışı Balınız ne? Balı boğalı kuvvetamsız yok. Ama mesela bu. Şuna bu cihette yine devamlı ben, ben şöyle temin işim mümkün. Yani oyunu birkaç gün içinde

ajoyib ishlar yuz beryottidi men bular to'riq to'xtalmayman lekin um, sizlarga ma'lum bir uib berayman munavvarlik u bir ish harakat emas balki u bir odat biz o'zimizniki ish harakatidan tuzilgan ya'ni bizniki ish harakatimis bizniki kimligimizni bildirgan masalan men kimu siz kimu ahmad kimi mammad kimi deganda shu odamni sharkiti bilgilagan sharkitidan tashkil topgan shunga bizniki hayotimizniki hamishani belgilaydigan narsa odat odat hamm narsani belgilaydi yosh vaqtida shakllangan odat shu yoshniki keyingi umridiki hamma narsani belgilaydi Balala, kich adet, kichik bolalar kichik vaqtida etilgan odat uniki keying hayotidagi kichik ishlarni birlab qolmay balki uniki keying hayotidagi ham ishni birilaydi bu yerda odatni bi ta'kidlaboi insonlarniki sharkitiniki hammisida madoq yetti sabab bor fursat tabiat mecburlanış, adet, sebep, yukarı derecede kızgınlık ve istek. Muşi insanların şirkini kaltıp çıkarın. Eğer sizde cesaret bulmasa bunu nedenle ki işkan Bu cesaret dediğimiz kişilerin ki ruh dünyasındaki shasharabdinla keynura eng ulug' sufat deydi muyada odatda ta'kidlangan b yuori arsi gaplarni ichida meniki bu gaplarni deyishimni sabab chet elga chiqqan uyularni ichida chetelga chiqishdan burun ham nachar odatlarni tildirib olgan kishilar bor bu kishilarga siz qandaq qilib ularni o'zgartirib bo'lmaydi u'ularda bir gap qon bilan kirgan odat jon bilan chiqadi deydigan shunga aristotlniki yana bir gapi borti man bugun topolmay qoldim aslida shu shu gapini izdab to' izdagandim sen o'z hayotingni o'z muvafqtin atrofiga o'rlashtirgin degan gapi bor bu nima desa san o'zangni kuchi zehni vaqtini o'zing o'z degan degan gap bu